va nihoyat Cobalt avtomobili. Gentra'dan boshqa mashina ham bor ekan, qaranglar. Avtomat korobka. Yangi mashina absolyutning. 2126 km yurgan mana. Rulda luft bor ekan. Do'qillagan luft bor ekan. Lekin mashina bu luft bilan kelmagan. Mashina konserv включение bo'lgan holatda, bir marta konserv yoqib o'chirilgandan keyin уже ventilyator umuman to'xtovsiz ishlaydi. Cobalt'larni hammasi shunaqa. Ventilyator ishlab turadi. Masalan, sovuq motorga ertalab zavod qilsanglar ham, ventilyator pastayan ishlab turadi. Hali temperatura qizimagan unaqa, lekin zavod qilishinglarda ventilyator ishlab turadi. Bu Captiva 2 turli motorda ham bor oxirgi chiqqanlarida va imini Cobalt avtomobilida juda ko'p edi shunaqa. Konserv bitta ishlatib o'chirganingizda o'sha ventilyator to'xtovsiz ishlash boshlaydi. Uni programma yo'li bilan hal qilish mumkin. Bizda bilasizlar ST Pro 7 redaktorida. Bu ochilgan karta o'zi konservga tegishli emas. Men u joyini ko'rsatmayman. Agar sizlarda ham shunaqa muammo bo'ladigan bo'lsa, ventilyator to'xtovsiz ishlab turadigan bo'lsa, Jizzax avtozagonskiga murojaat qilasizlar. ST Pro 7 redaktor orqali inshaalloh ishlarni juda ham ideal holatda sizlarni imini yurish reaksiyalariga qarab turib, to'rtchi dinamikalar bilan qo'shib birgalikda hammasini, demak, korobkani переключениелари бўйича дейсизлами, ёки газ педалига бўлган чувствительностилар дейсизлами, машинани торчи динамикалари билан бирга қўшиб, сизларга ST Pro 7 редактор орқали программирование ишларини бажариб берамиз. Мен пастда Telegram ссылка қолдираман, ўша бўйича Telegram саҳифамизга боғланасизлар. Кунини белгилаб келсангизлар, иншоаллоҳ овора бўлмайсизлар. Саломат бўлинглар, вентилятор постоянно ишлаб юрадиган кобилчиларга шундай видеони жўнатиб қўясизлар. Jizzax avtodiagnostika.